Ana bir udum, şokolad ye. Akşamda. Hayır, bu ne video? Görünüyor ne diyor? Ne bu video? Yo. Mane ki buradan aldı ne rapor gen. Ki buradan ki o 15 sutkadaki ikinci nom zordu manekini kiye koştu. Lekin karantina aldın olin geldi bu. Ana ben kız video kalkın hemen. Karantina bir karar ikinci. Bu ne sana sigi yok ki ben. Bu yerliydi fakat. 15 sutkanı mı gibi çünkü sebebi uzun okladı. Çünkü oklaştı. Çünkü sebebi korsatın ne için sana kaysı bok kırıldı çıkıldı. Okla beriyle. Kendi oldu. Sen sana sevdiğinizde o bir bitti savallı bak. Değil mi? Bugün nimaga gapirdi? Bugun nimaga gapirdi degan bo'ldi. Shoqqa hozirmi o'zi yelkam urdi. Bu nimaga bizaga gapirdi mana shu haqida ham mana so'raydi. Nima o'zi bu gap? Ertaga ko'rsatib chiqaman. Sabab nima ekan? Masalan, aytgan hozir bizaga. Gruppa degan aziz do'stlar, yoqtirmayman sizni. Yomon odamsiz. Yomonlik qilgansiz. Nokautni siz yetkazmang. Yo, nokautda chiqqansiz aytgan. Chuqay. Endi blogerlardan boshlaymiz. Mana shu blogerlik aloqam yo'q edi. Nokautda chiqqanmiz, bu o'chib ketganlik. Yaşını hazır demedim mi zaten şimdi tarihi sen bize kendi anı bilen yapmış vardı numunu hem de koruma geldi mi zaten şimdi doğru bu lan ana kası ki bu lan ana kası ki ben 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 bu lan ana uni qo'yishdan yana maqsad men bilganman u kesilib chiqqanini televideniyaga ham internet tarmoqlariga ham men buni bilganman o'zlari chiqqanlar kuni gaplashdik chiqqan kunlar kechib telefon qildilar gaplashganimizda aytdim oke bilaman bu kesib qo'yilyapti sizlar boshqa narsa aytgansizlar televideniya o'zini urmini uchun bu narsa mana shu bitta narsani aytib o'tamiz blogerlardan ko'ra televideniya vohmaroq televideniya kesadi-kesadi-kesadi-da qaysidir odamni yomon qilib hamma ko'rgan narsalar ham haqiqat emasda o'sha yana u yoqni men o'sha ko'rgan narsalar haqiqat emas hamma haqiqatni ham sizlar ko'rolmaysizlar bu to'g'ri gap i men misol uchun san mani misol ukam bo'lganing ancha yildan beri sani bilganimga sanga to'g'ri chiqib qo'ya qoldim misol uchun dechis kelasham nimadir qilib bir nimalar sanga ответ chiqarish o'ziga yarashadi san bilan atnashing ham bo'lganiga san bilan necha yildan beri qadrdonmizda misol uchun 2-3 yildan beri birga ijod qilganimizga ham man sanga primo chiqdim ham nomering maydalashib bu narsa jiddiylash ну bir xilla bo'ldi biz ani вообще boshqa gaplar bilan gapirib qoralab tashlagan kanallar ham bo'ldida shu kanallarni kim tog'a buvi xola ammalari kerak bo'lsa fanat bo'lishgan yozgan smslarigacha ko'rsataman xohlasanglar endi man unaqa ish qilmayman просто aytmoqchiman bilmasdan gapirish kerak emas demoqchiman aynan mana shu auditoriyasi ham eshitib qo'yinglar o'shani qizni sotdilar ikkalang deganlar sanlarga mana sandim gapiraman chunki sanlar o'zinglar o'zinglarni hurmat qilmaysizlar sizlar chunki baltunsizlar mana realni aytyapman shunaqa deb o'ylayotganlar buni auditoriyasi mana mani nomerim kelsin gapirsin buni auditoriyasida bizani yoqtiradiganlar ham bor misol uchun bor o'sha agar bo'lsa yomon ko'radiganlar gapirin yomon ko'radi o'ylayotgan bekor baltunmidiz man kesmayman kesilmasin blatnoy bolalar ko'radi kesilmasin любой ko'rsin o'sha imenni o'sha imenni ana bizga tuhmat qilib so'kib sanlar so'kasan noto'g'ri fikrga borayotganlar san noto'g'ri fikr deng baltun bekor aytdingiz mahalla qoraqamish qoraqamish hammasi ko'radi ya mayli biz aka so'raklar u narsadan muammo yo'q biz yomon nima endi qoraqamish ustunni qo'riqlaydi gapirvoringdo'stim man demoqchiman man misol qo'rqmayman o'shalarga ko'pchiligiga nomerimni ham berganman imenni bu baltunlar o'sha baltunlar imenni bizani so'kib ana salla qizni sotdilaring o'shalar uchun любой payt mana xohlasanglar mana shu bolaga man nomerimni beraman kommentariyada yozib qoldirsa biz hech kimni sotmaganmiz любой payt kelsanglar gaplashib olamiz u qiz haliyam bizlar bilan birga ijod qilib yuribdi biz erkaklarmiz mushukmiz o'zimizga to'g'rimiz har doim man o'zi doniyni o'zi aytyapti mana auditoriyasiga aytyapti что bu narsani kesilganini bilganman qaysi turmanda haypdan foydalanish bizaga endi yuborishdi man to'g'risi bu narsa misol отношения bo'lmaganligi man mana shu qo'yib qo'ydimda qiziq emas san bilan отношения bo'lgani uchun ham sandan bilmoqchi edim agar nimadiring bo'lsa ayt nimadir qanaqang bo'lsa что san bilan ham yoki yig'ishtirib qo'yaylik salom alaykum nimadir agar bizaga nisbatan nimadir o'tgan bo'lsa misol aytyapman top qilmaylik bo'lmaydi bir
hammasi shu narsaga keyin men sen bilan gaplashganimdan keyin shu bildim bu narsa hech qanaqa bir yomonlik maqsad shu bo'lmagandan misol. Shu narsani prosta odamlarga aytmoqchiman. Hazir qanaqadir PR, qanaqadir hay bu boshqa masala. Ilidorning kimiz ham ishonganmi shu narsaga qizni sotdi degan shunaqa fikr bo'lgan. Etmadilarmi telefonni gaplashgan? Mana endi misol uchun ommaga ham etdim demoqchi emasman. Ommaga hozir etdim. Men o'zingizga blok qotganingizda men aytdim. Kesilganini men fikrasi bildirdim. Men ulardan bilaman ham. Televideniyni bizdan ko'ra ko'proq hayt qiladi. Da, da. O'shaning uchun ko'rmay, bilmay turib unaqa so'kib tashlamaydi qizimni boshiga. Birinchidan bunaqa narsa solinmasin. Hamma shu bir o'zining fikrimi uchun yaxshi ishlar hozir yetishgan bo'ldi. Chiqib o'tkazdi. Avtorski tushdi. Tushdi. Shuncha yillar birga. Atak qolganlarga aziz do'stlar tanajoningiz sog' bo'lsin, uzoqlashmaydim deydi, uzoq bo'lsin. Biz bilan bo'lgan yaqinligi, ukalarga, okalarga kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Kamera uzatib turgan bo'lgan rahmat. Soqovay. Hammaga